Assalomu alaykum. Renessans RTV telekanalida O'zbekistonning eng kichkintoy iqtidor egalari haqidagi eng katta teleloyiha Tilla bola ko'rsatuvi boshlandi. Halima Rixsiboyeva 2 yoshda u bo'lajak ingliz tili o'qituvchisi. 2 yoshli Halima xonni taklif etamiz. Marhamat. Assalam, hello. Thank you, mommy. It's for mommy. Mommy. Yaxshi misiz? Yaxshi keldingizmi? Keling. Ale. Hop. How are you? English. Mm-hmm. What is this? Thank you. Och qopsiz arosa. Sizga hech narsa berishmadimi? Menga ham bering. O'zgina bering menga ham. Unchagina. Halimani oila a'zolari so'zlariga qaraganda nimagadir uni tili ingliz tilida chiqqan. Hamma savolimizga inglizcha javob beryapti. Hozir so'rab ko'ramiz yana bir bor. O'zgina bering mana. Mana shunchagina bering. No, I said. No. No, I said. No. Halimadan biz ingliz tilida mana shu o'yinchoqlarni, meva sabzavotlarni rangini so'raymiz. Ko'ramiz, u biladimi yoki yo'qmi. This is corny. Yes, this is Yeah. This is potato. Potato. Endi ranglarni so'raymiz. This is red. Yes? No red. This is green. Yes, this is Shambhala. This is potato. This is tomato. This is I don't know. What is this? This is green. Umuman o'zbek xonadonidagi xorij zabon mana shu kichkintoy qiz haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun ularning oila a'zolariga, yaqinlariga yuzlanamiz. Ular ham bugun studiyamizda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tilla bola shousini xush ko'rdik. Tanishtiring o'zingizni. Halimaxonning xolasi bo'laman. Ismim Mohinor. Kimdan o'rgangan ingliz tilini? Nima uchun inglizcha javob beradi? O'zimiz ham hayron qolganmiz boshida. Menimcha buni asosiy sabablaridan biri o'sha kichkinaligidan multfilmlar inglizcha bo'lgan. Keyin opam ham bu tug'ilishdan avval faqat inglizcha kitoblar, inglizcha mutolaalarni ko'p qilgan. Menimcha o'shalar sabab bo'lsa kerak. Kelajakda qaysi kasbni egallaydi? Nima deb o'ylaysiz? Endi bu meni fikrim, buni xatti-harakatlaridan menimcha ingliz tili o'qituvchisi emas, diplomant, mana shunaqa kasbni egallasa kerak. Yaxshi, rahmat, yana bir bor xush kelibsiz. Ana endi biz Halimaxonni turli yo'nalishlarda sinab ko'ramiz. Monitorimizda rejissyorlarimiz tayyorlagan sinovlar bor. Keling, birma-bir mana shuni boshlaymiz. This is A. And this is B.
B. B. Top. And this is? C. C. D. D. F. Yes. J. J. L. L. M. M. N. N. X. X. Yes. Z. Z. En Halime'den sonlarını sorab koramız. Hoş. This is? Thank you too. This is? This is? Hop, mana bu kim? This is? Five, yes. This is? Three. Three. Barakalla. Ota onangizga rahmat sizni. Ha, Halima. Hayvonlarni ham juda ham zo'r o'xshatib beradi. Faqat yana bitta tomoni bor, hayvonlarni ham biz nomini ingliz tilida aytishimiz kerak. Dog nima qiladi, Halima? Halima. Halima. Hop. Dog nima qiladi, dog? Aha. Mankechi. Oho. Cat nima qiladi? Meow. Oh. Who is it? Wak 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 wak. Repeat nima yeydi? Repeat. Shepya. Hop. Repeat. Repeat. Hop. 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 Coach, go. Moo. This is? Moo. Moo. Sheep, ne makaladı sheep? Ma qiladi. I am wolf. Halima qani? Where is Halima? Halima. Where are you? Halima. Oh! Ana Halima. Endi men yashirinaman, siz toping, xo'p? Orqaga qarab turing, Halima. Qani men, toping-chi? İki yaşlı Halima Rıksubayeva'nı takdirleyimiz. Sırla kızı. Merhaba. Oho. Halima'ya gene bitti soğuğa. İkinci soğuğumuz bir günümüz için. Halima ha. Yatı var dedi. Şunun için bizden yatı veriyoruz. Bana bir yan sizge. Ne? Mohira bonu nig'mati va hali 5 yoshga to'lmagan. U kelajakda maktabgacha ta'lim tashkilotida tarbiyachi bo'lmoqchi. Pediatrlikka ham qiziqadi. Mohira bonuni chorlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Qayerdan keldingiz? Sarvaqa darvozada. Qoratoshda. Sog' yaxshi bo'laveradi. Sizni mana boshingizdagi bu kiyimlaringiz va oyoq kiyimingiz hammasi bir-biriga moslangan ekan. Kim shunaqa tanlab berdi sizga? Oyim.
Qayerdan sotib oldinglar bu qo'yningni? Tikdilar. Necha kunda tikib berdi buni? Ancha bo'lib ketdi. Ancha bo'lgan, ha? Uyda nimalar bilan shug'ullanasiz? Oyingizga yordam berasizmi yoki ish qilmaysizmi, faqat o'ynaysizmi, nima qilasiz? Yordam beraman oyimga. Nima ishlarda yordam berasiz? Uyda ishtovarlar yuvishga. Rostmi yolg'onmi hozir o'zlaridan so'rab ko'ramiz, xo'p? Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Gapirayotgan gaplar rostmi? Oyimni idish tovoqlar yuvishga yordam beraman deyaptilar yoki hozir yordam beradi? Rostdan. Yordam beradi. Ha, yaxshi. Barakallar. Uyda narsalar yasaydi deganda nimani nazarda tutyapsiz? Nimalar yasaydi? Men mutaxassisligim o'zi boshlang'ich sinf o'qituvchisi. Shu sababdan maktab tarbiyachilari, maktablar uchun o'quv ko'rgazma qurollar yasab beraman-da. Shu sababdan menga yordam berib qarashadi. Menga qiziqishlari juda ko'p. Rahmat, rahmat sizga. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Katta bo'lsangiz. Bog'chaba. Bog'chapangizni yaxshi ko'rasizmi? Ismlari kim? Ma'mur opa bilan Ferz opa. Ma'mur opa yaxshimi yoki Ma'mur opami? Ikkalasi ham. Ferz opa yaxshimi Ma'mur opami? Bittasini ko'proq, ozgina ko'proq yaxshi ko'rasiz-ku, qaysi biri? Ferz opa. Ana Ferz opa, ko'rdingizmi? Bola aldamaydi. Nimaga Ma'mur opani unaqa yaxshi ko'rmaysiz? Ma'mur opani ham. Yaxshi ko'rasan. Xo'p. Bizga bugun mana shu yerda nima ko'rsatib berasiz? Bo'g'irsa ertaga. Oho, namuncha ko'p bular. Qani qo'yingchi. Voy voy, keling yonimga. Demak, bu nima? Bu nima? Shalom. Shalom, mana shu. Yo'q, bo'g'irsa. Aldadiz-a. Buchi. Shalom. Buchi. Tuxum. Buchi. Bu ham tuxum. Buchi? Tulki. Buchi? Ayu. Buchi? Bo'ri. Buchi? Sichqon. Sichqon. Bu? Quyon. Bu? Toshbaqa. Bu? Cho'lbobo. Bu? Kampir. Mana buchi? Xo'roz. Bizga hozir qaysi etakni aytib berasiz? Bo'g'irsa. Marhamat, boshladik. Men sizga yordam beraman. Men bo'g'irsoq, bo'g'irsoq, supradagi umroq xamir bo'lib yuvdim, derazada sovutdim. Qochib ketdim buvimda, qochib ketdim buvimda. Mana bu quyon bo'lsin. Eti, quyon nima deb so'raydi bo'g'irsoqdan? Men seni yeyman, debdi. Bo'g'irsoqchi? Meni yeyman, debdi. Keyin men senga qo'shiq aytib beraman. Men bo'g'irsoq, bo'g'irsoq, supradagi umroq, qochib ketdim buvimda, qochib ketdim buvimda. Sendan ham qo'rqaman endi. Qochib ketibdi keyin. Keyin oldidan ayiq chiqdi. Ey bo'g'irsoq! To'xta qani, men seni yeyman. Meni yeyman, ayu. Men senga qo'shiq aytib beraman. Men bo'g'irsoq, bo'g'irsoq, supradagi umroq, quyondan qochib ketdim. Endi sendan ham qochish hech gap emas. Qochib ketdim. Keyin oldidan nima chiqibdi yana? Bo'ri. Bo'g'irsoq, seni yeyman. Meni yeyman, men senga qo'shiq aytib beraman. Bo'g'irsoq, bo'g'irsoq, supradagi umroq, quyondan qochib ketdim, ayudan qochib ketdim, endi sendan ham qochib ketaman. Voy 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 desa bo'g'irsoq qochib ketibdi-a. Keyin oldidan tulki. Voy voy, bu bo'g'irsoq buncha chiroyli ekan-a. Bo'g'irsoq, kel men seni yeb qo'yay-a. Meni yeyman, tulki. Men senga qo'shiq aytib beraman. Yaxshi eshitmayapman. Mana bu burnimga chiqib aytib ber. Xo'p, men bo'g'ir. Ana yeb qo'yibdi. Zo'r bo'ldi-a. Bes. Barakalla.
Ana endi mana shu zo'r qalin kitobni ochamiz. Bu qanaqa kitob? Nimalar bor ichida? Xon qizi bu. Buni bunda ochsa ichida nimadir bormi? Yo'q. Pullarni yashirib qo'ysa bo'lar ekan-a? Pullarni sizga pul berishadi, mana shu ichiga yashirib qo'ying. Hech kim topa olmaydi. Xo'p, bu nima? Bu qizcha. Mana u anaqa sheriga. Ko'niga kiyadi ekan. Kiysa bo'ladimi ko'ylagini? Mana bunaqasi qilmaydi. Kunduzi va kechasi, ha? Kim yasagan buni? Oyim bilaman. Bu yerda nimalar bor? Sabzavotlar. Pomidor yaxshi ko'raman. Uyimizda pomidor qolmagandi. Olsam bo'ladimi? Bilmaydi. Yesa bo'lmaydimi buni? Yo'q. Ha, bo'pti. Bular turadi shu yerda. Xo'p, bu yerda nimalar bor? Qozon bu. Balula. Bunaqa hayvonlar. Yanachi, bu yerdachi? O'ynagan o'yinlar. Bu yerda sanash o'rgansa bo'lar ekan, ha? 1, 2, 3, 4, 4, 5. Zo. Ichida yana mamnaqalari bor. Sonlari bor, ha? Va bu chi? Quyon. O'zi ochiladi, qo'li qimirlaydi. Ishlab olmaydimi? Yo'q. Mana ochiladi. Zo'r ekan, ha? Rahmat, mana shu sovg'ani menga olib kelganingiz uchun sizga katta rahmat. Men buni qizimga olib boraman. Rahmat sizga, Mohira bonim. Keturing. Olib keturingmi? Qizg'onchimisiz? Ha. Bermaysizmi? Oy, aka. Urshalar. Ha. Sotib olishlar kerak. Pulimi bu? Bo'ldi, qo'yamiz joyiga. Tegmaymiz, pulimiz ko'p bo'lganda sotib olamiz, xo'p? Mohira bonu, endi men sizga nima beraman? Metal bilan sovg'a. To'ppa to'g'ri, marhamat! Ha, mana bu sovg'amiz Umniyaga aqlli o'yinchoqlar do'konidan. Bu ham siz uchun. Mohira bonu nig'mati va tilla qiz. Shahrizoda Baxtiyorova 5 yoshda. U serqira ijodkor va bugun bizni qoyil qoldirib, tilla qiz nomiga sazovor bo'lmoqchi. Shahrizodani chorlaymiz. Marhamat. Assalom. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi Shahrizoda? Qayerlardan keldingiz? Kayfiyatlar zo'r ko'rinib turibdi. Yunusobodman. O'h, mana men Yunusobodda turaman. Qayerda turasiz Yunusobodni? Uydan oldin nima bor? Bozor bormi? Nima bor? Magazin. Aha, ana magazin-a ichida anaqa sotadi. Shahrizoda, sizni menga tanishtirishganda rejissyorlarimiz ham raqsga tusha oladi, ham qo'shiq kuylay oladi, ham aktrisa deyishdi. Shu gaplar rostmi? Qayerlarda qatnashgansiz? Qanaqa rollar ijro etgansiz? Qo'shiq aytganman, kinolarga tushganman. Yaxshi qiz rolini o'ynaganmisiz yoki yomon qiz rolini o'ynaganmisiz? Yaxshi qiz. Kim bilan keldingiz bugun bizni shovimizga? Oyim bilan. Ismlar nima? Shohsanam. Shohsanam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Rahmat. O'zingiz qaysi sohada faoliyat olib borasiz? O'zim hozirda Alisher Navoiy nomidagi Til va adabiyot universitetida dars beraman. Aha. Shahrizodagi bu qiziqishlarga sababchi kim yoki nima bo'lgan? Shahrizodani qiziqishlariga sabab televizor orqali ko'rgan kichkina bolalarni har xil shoulari, men ham mana shu bolalar kabi bo'lmoqchiman deb sekin-sekin o'zining orzu istaklarini bildirib borgan. Shundan keyin bolalarni aktyorlikka tayyorlovchi maktabga olib borganman. U yerda o'z mahoratini oshirib, hozirgi kunda Iqror va shunga o'xshash boshqa telenovelalarda o'ynab kelmoqda. Bundan tashqari u gimnastikaga ham qiziqadi va qator turli xil musobaqalarda faxrli 1-2 o'rinlarni egallagan. Yashang, rahmat sizga.
Gimnastikachi misiz hali siz? Oho, qayerlarga borgansiz? Qanaqa musobaqalarda qatnashgansiz? Ular ham esimdan chiqib ketdi. Siz gapirgiz kelmayapti menga, ha? Shu narsa gapirgiz kelmayapti? Nimaga? Esimdan chiqib ketdi. Shu yerga kelguncha emas esingizdami? Kim birdaniga chiqib ketdimi? Demak, ayb sizda emas. Ayb bizda. To'g'rimi? Endi men Shahrizodaga savollar beraman. Siz tez-tez javob berasiz, xo'pmi? Otingiz necha? 1. Otingiz 1 mi? Nima otingiz? 6. Yoshingiz 6-da? Ha? Yo 5-dami? 5-da. Ikkinchi savolim, qarang. Oq ot tez chopadimi yoki qora otmi? Qora ot. Nimaga? Chunki men uni yas ko'raman. Shahrizoda, sizni eng yaxshi ko'rgan qo'shiqchingiz kim? Timur Rahmonov. Yaxshi ko'rasizmi? Qaysi qo'shiqlarni yaxshi ko'rasiz? O'sha qizlar og'im deganman. Mana shu siz yaxshi ko'rgan qo'shiqchini bugun mana shu yerga taklif etganmiz. Sizga Tilla bola dasturining maxsus medalini va sovg'amizni topshirishlari uchun siz Don Don Sikida meni yutishingiz kerak bo'ladi. O'ynaymizmi? Don Don Ziki! Yeah! Timur Rahmonov, marhamat! Assalomu alaykum! Shoumizga xush kelibsiz! Assalomu alaykum! Ana endi jajji Shahrizodani medalni o'zingiz chiroyli qilib taqib qo'ysangiz bo'ladi. Bu sovg'a esa hamkorimiz Umniyaga o'yinchoqlar do'konidan Shahrizoda uchun. Hoy, sen qancha shirin, so'zlaring shuncha shirin. Erkatoyim, yuzi hoyim, qizalog'im. Yashirin, kulginda bol yashirin Qani canım, mani canım, qizalog'im Hayotimda chiroqim, ko'zim nuri qarog'im Yuragimda mador yaxshiyam sal bor qizalog'im Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im Dilim sanga xumor yaxshiyam sal bor qizalog'im Sözüm olum, gül cemalim, qizalog'im Aytgin ne tilagi, bunca güzel ko'ylagi Qo'zi chog'im, qo'g'ir chog'im, ko'zmin chog'im Hayotimda chiroqim, ko'zim nuri qarog'im Yuragimda mador yaxshiyam sal bor qizalog'im Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im Dilim sanga xumor yaxshiyam san bor qizalog'im Hayotimda chiroqim ko'zim nuri qarog'im Yuragimda mador yaxshiyam san bor qizalog'im Ikki nurli yanog'im so'zi shirin qaymog'im Dilim sanga xumor yaxshiyam san bor qizalog'im Hoy sen buncha shirin so'zlaring shuncha shirin Erkatoyim, yuzi hoyim, qizalog'im Kulsang unda shirin, kulginda bol yashirin Qani canım, mani canım, qizalog'im Hayotimda chiroqim, ko'zim nuri qarog'im Yuragimda mador yaxshiyam san bor qizalog'im Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im Dilim sanga xumor yaxshiyam san bor qizalog'im Rahmat katta. Minnatdorlik izhor etamiz O'zbekiston qizchalarini va kichkintoylarni xursand etishda hech qachon charchamang. Timur Rahmonov, Shahrizoda Baxtiyorova.
Biz sizga tanishtirmoqchi bo'lgan tilla bolalarimiz hozircha shulardan iborat edi. Sizning ham farzandingiz loyihamiz qahramoniga aylanishni istasangiz, bizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Dasturimiz hamkori Umniyaga o'yinchoqlar do'koniga minnatdorlik izhor etamiz. Ko'rishguncha, omon bo'ling.